Men 12 yoshimda erga berishgan. 12 yoshimda homilador bo'lganman. Hozir 9 oylik homilam bor. Dunyoda har yili 12 million qiz 18 yoshga yetmay erga beriladi. Tamara ulardan biri. Bir odam qo'limni so'raganini eshitdim. Men uchun qalin pulini ham beribdi. Oilam esa qalin pulini allaqachon ishlatib ham bo'libdi. Ular erga tegishim kerakligini aytishdi. Men yo'q dedim. Uydagilarim turib olishdi va meni bunga ko'ndirishdi. Ering bizga yordam beradi deyishdi. Shu sabab rozi bo'ldim. Hali 10 yoshda payti Tamara ota-onasidan ajralgan. Yashash uchun keyin uni buvisinikiga yuborishgan. Buvisi esa uni 20 yoshlardagi erkakka sotgan. O'sharchilik ekani bois bizga ovqat kerak edi. Buvim qalin puliga makkajo'xori olgan. Bir tiyini yo'qligini bilardim. Shu bois pulni qayerdan olganini so'radim. Meni so'roq javob qilishning o'rniga ovqatingni ye, dedi buvim. U odamning yoshi mendan ancha katta edi. Oson bo'lmadi. Erim menga jismonan azob berardi. Bir ishni xato qilib qo'ysam, doim tishlardi. Mas'ullar aralashganda esa eri qochib ketadi. Tamara yaqinda o'g'illi bo'ldi. Biroz ulg'aysa, maktabga qo'yaman. Bir kun kelib, o'zim ham tahsilimga qaytmoqchiman. Erga tegishga qiziqmayman, chunki juda yoshman.